Assalomu alaykum, aka uka, katta ishqibozlar, xonadonlar, uydagilar, balla hamma yaxshimi? Allohimga hamdu sanolar, shukronasi, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga durud salomlar bo'lsin. Mani yaqin aziz birodarlarim, hammalariga salom. Yaxshi joyga keluvdim. Yaxshi kattalar ko'rib sizlarga ilindim. Shuni juvanalar kerakmi, kattalar kerakmi? Hammasini lashib olsalar kelishtirib beramiz. Bo'lmasa donasi 100 dollardan. Bitta bitta qo'yib yuboraman, o'ynasa ko'raverasizlar, xudo xohlasa. Hammasi behijolat. Mashalloh. Joning sog' bo'lgunlar. Bismillahirrohmanirrohim. Yasha. Ey yasha. Gap yo'q. Hammasi o'ynayapti, ko'rib turinglar. Yasha. Ey joning sog' bo'lgunlar. Akalar, hammasini olsalar lashib beringlar, bo'lmasam donalabga отдельно gaplashamiz. Yasha. Mana buni yomon shekilli qoralari. Qurishidan yomon bo'lib qoralar. Hay joning sog' bo'lgur. Ana bitta qoldi endi. Buni ham bitta tashlab qo'yay. Hey yasha. Mashalloh. Ana akalar, murojaat qilasizlar, xudo xohlasa qo'limizdan kelgancha nomerimiz bor. Bemalol mana yoqtirsalaring, bemalol atamiz, bo'lmasa shunday lashim gaplashib oldirib beraman xudo. Videolarimizni omonlab rahmat deb bitta like bosib qo'yaveringlar.